Bismillah. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuh. Kadırdallar, azizler, yaxşı mısınızlar? Çarçamayabsınızlar mı? Hop, hiç kim indemeseyim reklama koyayım. Onun kofiyini yaxşı kuramam ben. Mr. Coffee. Mege tizkir kurunu yaptım. Bu çap kol kurunu var, tohtap duruyla. On kollu çap kol koyuyoruz. Yani indi. Hop. 2 gün aldığınız süt meselesi boyunca kütkenimizdik gay tuz, şarapsız tuz, hoyun tuz, LGBT tuz. Bunlar hem tuzlar ki tuz sep koyup bizde açış yaptı bunlar ki. Ve ilacı barınca informasyonu bort durup yine yolg'on bilan tarqatish yaptı. Nimaymiş? Tuhmat va yolg'on axborot tarqatgani uchun Abror Muxtor Ali ishtirofga tortildi jarimaga. Yo'q, yolg'on xabar emas. Nikita degan K.T parastni Nikita Oy deganim uchun obro'si shani ijtimoiy tarmoqda to'kildi deb statistikaga haligi ekspertiza filologlar xulosa beribdi. Shu bo'yicha ishtirof. Yana necha marta ishtirof qilishmoqchi bo'lsa, yana aytib qo'yay, Nikita Oy. Yozinglar yana. Yana ishtirof to'layveramiz biz. Biz bundan xursandmiz. Xursandmiz. Jinoiy javobgarlikka tortiraman deydi. Sudya mundoq qildi. Mana senga dedi. Astagfirullah. Anadez mujik sudya. Yani o sudya mujik degende yani noto'g'ri talqin qilmaylarda qonuniy asosda ko'rib chiqdi. Tamam. Ştraf bizga qo'yishdi 6 milyon som. Endi MIP'dan telefon bo'lishini kutib turibmiz. 6 milyonni sarazi to'laymiz. İnşallah. Xo'p. Axborot tarqatayotganlar Abror Muxtor Ali yolg'on tuhmat uchun ishtirofga tortildi desa, bilinglar, LGBT taraf shular. Nimaga yolg'on xabar tarqatishyapti? Yolg'on. O'zi biz yolg'on xabar emas, rostini aytgan edik, ha? U o'sha Nikita, uni atrofdagilari gay parastlar edi. Va gay parastlarni albatta gay parastlar tarafini oladi. Tuppa tuzuk o'zidan anaqa yasab olgan odamlar bilan shu vaziyatlarda kimligini bilib olamiz. Kimligini bilishimiz uchun kerak ekanda shunaqa holatlar. Hop. Endi aslida tuhmatchi kim? Degan savolga tez kunlarda sizlarga yana javob qaytaramiz. Ba'zi masalalar bo'yicha. Mashinniklar, tuhmatchilar, odamlarni pulini uxlatgan birovni nikohidagi ayol bilan ko'rishib yurgan. Qo'lga tushib qolib, u ayolni eri buni ushlab olib qoziq qo'tqasaman deb turganda, eng yaqin o'rtog'i borib qutqarib chiqib kelgan. Keyin shu o'rtog'ini ham yuziga oyoq qo'yib ketgan bir bepusht o'zini aytganman, bepushtman degan. Sharafsiz haqida ham hali yaqin kunlarda yangi informatsiyalarni sizlarga ko'rsatamiz. O'zi kerak emasda, lekin men hozir bir joyga chiqib ketyapman, bekor ketgandan, bekor ishladigandek gaplashib ketyapmiz sizlar bilan. Salom bergan birodarlarga va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Biz LGBTga qarshi mujodalamizni muqaddas mujodala deymiz. LGBT'ye karşı mücadelemizni mukaddes mücadele, itikadi mücadele deb bilemiz. Bunga acir olamiz, savob olamiz. Bu mücadelenin orkasından bizge kılınıyetken tuhmat kampanyalariga aytamiz ki todalanib kellerin. Kuşların gitmeydi deyimiz. Hop. Acayip bir şiir var idi. Ne miydi o? Batılge karşı cengim mukaddestir mukaddes. Ey iflas şamalları,
endi qaydan essang es. Xohlagan tomondan eslaring. Bizni botiliga qarshi mujodalamiz muqaddas mujodala. Bu bizni montaj qilib, har tirnog'imiz ostidan kir qidirayotganlarni yana qaytib aytyapmiz. Ularni nazdida biz o'ta toza odammiz. Ularni nazdida. Nimaga? Chunki tirnog'imizni orasini qidir yuribdi bular. Tirnog'imizni orasidan bo'lsa ham kir topaman deyapti. Nimaga shunaqa? Nimaga? Chunki bizni toza bu. Bu qadar toza bo'lishi mumkin emas. Baribir bunda ayb bo'ladi deb qidirishyapti. Qur'oni Karimda Lut alayhissalotu vassalomning qavmi Lutning o'ta toza, o'ta to'g'ri inson ekanligini bilib, yagona ayb topishgan. Nima? Akhriju ala lutim min qaryatikum innahum unasun yatatahharun degan. Lutni qishloqdan chiqarib yuboringlar, uning oilasini ham, ahllarini chiqarib yuboringlar, chunki juda ham pokiza odam bo'lib ketibdi bular degan. Lutning aybi pokizaligi bo'lgan. Ya'ni ayb topisha olmasdan oxiri sen juda pokiza bo'lib ketibsanmi? Deyishgan. Bugun ham jamiyatdagi vaziyat shu. Montaj qilib, har turli harom, xarish ishlarini qilib yurgan, har turli tezaklar, chestini sotib olganlar, o'sha tezakka borib yaliniyatganlar, shalavalar, shampalavalar, chantremorilar, kalamakatorilar, hammang daminol. Xohlagan tomondan eslaring. Aqllaring ham, duhlaring ham, kuchlaring ham yetmaydi. Chunki bu joyda maydonda turgan Abror Muxtor Ali emas. Maydonda turgan Alloh subhanahu va taoloning haqiqati. Haqiqatga qarshi puflaganning soqoli kuyadi. Haqqa qarshi puflagan, quyoshga puflagan odamning soqoli kuyadi. O'zing kuyasan. Soqoling bo'lsa. O 24 soat, 24 soat. Yil 12 oy, haftada 7 kun, oyda 30 kun. Telegram kanali, Facebook ijtimoiy tarmog'i faqat Abror bilan mashg'ul bo'lib turgan odamlarni nima desa bo'ladi? Faqat men bilan ishlaydi. Bo'ldi. Nimaga ayb qidiryapti-da, ayb topish kerak deydi. Nimaga siz deydi, anu Jakuyni deydi, so'rab olmayapsiz. Nimasini so'rab olish kerak unda? Tezakka borib, nimaga sasiyapsan deyiladimi? Ey tezak, nimaga sasiyapsan? Sizni tezak ham hayron bo'lsa kerak tikilib. Ya, meni tabiatim sasishga bo'lsa domlar demaydimi? Voy, Jakuy, nimaga haromilik qilyapsan? Deyilmaydi ularga. Nimaga? O'zi haromi bo'lgandek shunaqa qiladi. Boshqa nima ishi bor uni? Nima ishi bor, savol? Domlalar bilan dinni aralashtirmamish. U dinni biladimi u? Shariatinga degan postlarni qo'yib yotibdi. Dinni biladimi? Prezidentni Alloh saylamagan, Alloh prezident qilmagan deyapti. Xalq saylagan deyapti. U qattan biladi dinni. Dinni bilmagan odam din bilan dindorni qanday farqini ajratadi? Qana qildi? Endi indamay turishligimizni hikmati ham bor-da. Masalan, yozyapti ba'zi. Nimaga onangizni shunchalik haqorat qilib tashlayapti? Onam unaqa emas-ki. Onam pokiza ayolki, iffatli ayolki, onam haqida butun boshli qishloq tikka turib guvohlik beradi. Butun boshli qishloq ayollari onam tengi, onamni taniganlar. Hammasi onamni o'rnida bo'lish xohlaydi. Onam kabi vafodor, onam kabi ya'ni nafosatli ayol bo'lish xohlaydi. U isbotga ehtiyoj yo'q bo'lgan hodisa. Karkidon qishlog'i uzoq emas. Marsda emas. Borib luboy odamdan to'xtatib, xurinisa aya haqida nima deysiz deb intervyu oling. Bilgan, taniganlar. Ya'ni hammani ham onasi qadrlidi. Hammaning onasi suv bo'lsa, meni onam Zamzam. Zamzamni haqorat qilgan odamga, yo Zamzam pok deyishga ehtiyoj bormi? Yo'q. Gapirsa gapiravermaydimi? O'zini onasini so'kayapti u.
Ağzından nimeyi ki hakaret çıkıyorken bulsa uzun orasını sökeyipti. Abu Mujohid nomi qaraylar. Abu Mujohid. Domla oldingizga borsam, o'sirsam, nima yeganimni bilib berasizmi deyapti. Ya shu gapingni o'zidan ma'lum. Tezak yeb qo'yibsan, tezak. Gapingdan hidi chiqdi. Sitak Abu Mujohidmish. Abu Tezak qilib qo'yibdi ismini, Abu Tezak. Xo'p. Mana qarayli, gapni qaranglar. Bu yerda Abdullayev va Ma'mura. Faqat bo'sha, bo'shacha gaplar. Gapirasiz, haq bo'lsangiz, isbotlang jakuyni gaplarini. Hammani shubhaga qo'ydingiz indamasdan. Endi ayol kishini aqli zakovati o'tkir bo'ladi. Ba'zi shunaqa ayollar o'ta tupoy bo'ladi-da, kalla joyida bo'lsa shu savolni bermaydi. Qanaqa qilib bir tomon tuhmat qilsa, men isbotlashim kerak. Qayerda bor u? Sizni masalan, sizni men bir ayb bilan o'g'ri deb ayblasam, men isbotlashim kerakmi? Yo'q, siz o'g'ri masligingizni chiqib siz isbotlashingiz kerak. Unaqa qoida yo'q-da, biz qoida insonimiz, qonun insonimiz. Baroati zimma degan narsa bor. Da'vo qilgan dalil keltiradi, inkor qilgan qasam ichadi degan qoidalar bor. Agar bir odam da'vo qilsa, uni da'voga qolgan odam isbotlash kerak bo'lsa, butun dunyo tuhmatga to'lib ketadi-yu. U tezak aytayotgan gapiga biror dona dalil keltirdimi? Yo'q. Daliller kop getip yenge kıdırıyatken derslerini koyuyordu. Nazım meselesi hem okuladı. Nümege, Nazım benimki tez günlerde kabarıp kesse gerek. Çünkü onun üstünden hem kop adamlar yazıp kaldır pulunu unduramaya yürüp diken. Yenge oylap çıkan Buhara'daki bitti hatın. Agar 100%lik shkalada hisoblasak, 110% yolg'on gaplar. 110%. Bu haqida G'ulom Zaparjon qaynanasi bilan gaplashgan gapini qo'ygan ekan, endi boshlandi tagida. Xotini haqida shunaqa desa bo'ladimi? Oy! Ma'muraxon, tuhmatchi o'zi dalil keltirish kerak edi-da. Unga javob yo aslida masala bunaqa desa, xotinini ustidan gapiryapti deb gapiryapsizlar. Nimaga? Chunki sizlarga shou kerak. Sizlar oilalarni masalasini emas, boshqa oilalarni masalasiga burun tiqyapsizlar. Bir kun burningizlar kesilib tushadi. U jakoy tezak xotinlarni ishtoniga kirib olib, o'sha ishtonni ichidan gapiryapti. Buni, ya'ni jamiyatda o'rni yo'q odam ekanligiga shu kifoya. O'zi u haqida munosabat boshqa joyda bildirmayapman, lekin hozir bildirib qo'yay deyapman. Nimaga? Yana tuhmatni tarqatishyapti. Abro Muxtor Aliyni Makkaga qochib ketdi deyishdi, yolg'on. Qaytib kela olmaydi deyishdi, yolg'on. Kelgan zahoti aeroportda ushlanib qamaladi deyishdi, yolg'on. Jinoiy ish ochilgan deyishdi, yolg'on. Birortasiga javob berishdimi? Yo'q. Nima qilishdi? Yangi mavzu ko'tarishdi. Yangi mavzu kim? Shalava. Yangi mavzu. Shalava. Yana yangi mavzu ko'tarishaveradi. Odamlarga shou kerak. O'sha shouni qilib yuribdi. Xohlagan odam o'shani kutib o'tiribdi. Bir iflos tuhmat qilar ekanda, u tuhmatni men isbotlashim kerak ekan. Jurnalistikada o'qiganimizda Durdonami degan o'qituvchimiz bo'lardi. Shu kishi jurnalistik qonunchiligida Fransiyaning jurnalistik huquqlarini o'tgan bizga. O'shanda aytgan ediki, dunyoda Fransiya qonunchiligida tuhmat qilgan odam tuhmatiga javob bermaydi. Tuhmatga qolgan o'zini oqlash kerak degan edi. Fransiyaning qonunchiligida shu ekan. Fransiya qonunchiligida konstitutsiyasida so'z erkinligi ta'minlanadi deyilgan va so'z erkinligiga qarshi har qanday qonun rad qilinadi
deyilgan va so'z erkinligi nima desa, sen tuhmat qilaverasan, so'z erkinligini bahona qilib, tuhmatga qolgan odam sudda o'zini oqlash kerak degan. Shuning uchun Fransiyada Rasulullohni karikatura qilishaveradi. U kishini terrorist deyishaveradi, musulmonlarni ayblashaveradi. Nimaga? Provokatsiya qilish uchun. Buni yo'l ochib qo'yishgan. Biz O'zbekistonda unaqa emas. Bizda islom huquq shunosligida unaqa emas. Da'vo qilgan dalil keltiradi. Dalil desak, bu dalil deb qichqiraveradi. Mana gapiryapti-ku deydi. O gapir. Mana nima aytyapman masalan? Jakuyni turmush o'rtog'i Bobur. Mana nima gapiryapman? Bo'ldimi shu bilan o'sha ikkalasi er-xotin bo'lib ketdimi? Bu o'zi haqiqat bo'lgan taqdirda ham, lekin hujjat keltirish kerak bu gapni gapirgan odam. Deyiladi qonunchilikda. O'shaning uchun biz bu gapni gapirmaymiz, bilsak ham. Bular o'sha guruhdan ekanligini bilsak ham. Lekin ular tuhmat tarqatsa, dalil so'rasak, ya'ni dalil keltir desak, aybdor bo'lamizmi? Biz tuhmatga qolganimizni biz oqlashimiz kerak. Va yana shuni yaxshi bilinglar, biz iymonli odammiz. Biz qabrdagi hisob-kitoblarni, qayta bu'z kunida, qayta tirilgan kundagi hisob-kitoblarni, qiyomat mahshardagi vuqufdagi hisob-kitoblarni, mezonda sirot ko'prigidagi hisob-kitoblarni e'tiqodimizda joylashtirgan odamlarmiz. Va bu e'tiqod bilan bizga tuhmat qilayotgan odamlar qochib keta olmasligini, ya'ni iymonimiz bor, qochib keta olmaslariga. Sudga bermaysizmi? Yo'q. Nima qilamiz berib? Tezakni, masalan, bir haromi tezak, jakuyni sudga berib nima qilamiz? Vaqtimiz ketadi, yo'limiz isrof bo'ladi. U maydonda turishligini ham bir hikmati bor. Maydonda emas-da, yer to'rada turishligini, kunduzi park bilan ko'chada yurishligini ham hikmati bor. Nimaga? Atrofimizdagi odamlarni 90%ini tozalab oldik shu orqali. Tozalab oldik. Yaxshi ham shular bor ekan, shu haromilar bor ekan, ularni haromiligini bila turib o'shalarni yoniga borib olgan odamlarni ya'ni naslini bilib oldik, kimning naslidan ekanligini. Yaxshilik bizga. Hop. Sizlar bilan yumshoqroq, yengilroq mavzuda suhbatlashay deb jonlini yoqtimda. Xullas. Alhamdulillah. Nikita Oy Makarenko bilan bo'lgan sud jarayonimizda aynan avval yozgan maqolamdagi Nikita Oy degan jumlam uni obro'sini tushirgan deb topilibdi. O'sha bo'yicha, ya'ni yolg'on yo'q bo'ldi, tuhmat yo'q. Tuhmat deb, yolg'on deb kim yozayotgan bo'lsa, ro'yxatga olib qo'yinglar. LGBTni qo'llab-quvvatlovchilari bo'lib chiqadi ular. To'g'ri xabar beradigan, xabar tarqatadigan tashkilotlar mana shuni urg'usini ko'rish kerak. Dushanba kuni olaman ayblovni, hali hukmni. Balki olganda qo'yib ko'rsatarman. Ya'ni tuhmat bilan ishtirof to'layotganim yo'qman. Ya'ni haqorat emasda, nima deyiladi? Sha'ni obro'siga o'zi yo'q obro'dida, qanaqa obro'si? Sirg'a taqib olibdi. O'sha sirg'a taqib olganini qo'yib qo'yibdi. Abu Zar degan bitta sharafsiz rassom tuzi maqolasi bilan. Qo'yib qo'yibdi. Ana Fozil Xo'jani ko'rgani borgan. Borib tegib ol o'sha Makarenkoga. Tegib ol. O'zi munosibsanlar o'shanga. Hop. Ustoz, bo'ydoqmiz, haqqimizga duo qiling, solihga juft nasib qilsin debdilar. Alloh taolo bo'ydoqlarga solihga juftlar nasib qilsin. Xo'p, yana ishtirof to'laysiz endi debdilar. Ha,
oldindan to'lab qo'yib so'kaymikin ha, nima deysizlar? Men ko'p so'kmaymanda. Oldindan to'lab qo'yib shu 60 million o'tkazib qo'ysam 10 marta Nikita oy deyishga haqqim bo'ladi. Lekin ikkinchi, uchinchisi jinoiy bo'lib qoladi-da. Men bu jinoiy bo'lib qoladi. Ya shularga qarshi turish jinoyat bo'lsa, men jinoyatchiman. O'sha gap. Ha, Abror Muxtor Ali sudlanganmi? Ha, sudlangan. Nima bilan sudlangan? LGBTga qarshi chiqqani uchun sudlangan. Oh! Avlodlar uchun sharaf bu. Nima uchun ariza yozgan Nozim Ergashev? Nima uchun desa? Jak uyga barib yalanib, o'shani oldida ishtonini yechib turganiga avlodlarga shu qoldi. Endi avlod yo'qdi unda. Boqib olgan bolalari ertaga kelajakda unga nisbatan nima deydi endi? Nozim, qancha bo'lyapti bu? Sutak. O'lganing tuziga chest qolmagan sanda, chest yo'q. Sen keyin bunaqa tuhmatni qo'rqmasdan yozib tarqatishingda oxiratga iymonni ham chakaga surib qo'ydingmi? Oxirat bor u. Ey, oxirat bor. Soqolga tiq tegizib bo'lmaydi degan e'tiqoddan ko'ra balandroq, kattaroq e'tiqod bor. Oxiratda tirilasan. Yozgan kalimanga javob berasan. Nozim, berasan, javob berasan kalimanga. Seni o'g'lingni men o'g'irlab ketmoqchi bo'lganimishman. Ey, sen o'zing aytgansan, o'g'lim yo'q, bolam yo'q deb. Men seni bolaying borligini bilmaymanki. Qana qilib seni yo'q bolangni o'g'irlab ketaman men? Qanaqa qilib? Qayerda bor u? Botilga qarshi jangim muqaddasdir, muqaddas. Ey botil shamollari. Botilga qarshi jangim muqaddasdir, muqaddas. Ey botil shamollari, endi qaydan essang es. Hop, do'stlar, biz manzilga yaqinlashib qoldik. Hamma zerikib turgan ekan, o'zi 400 ga yaqin odam kirdi. Mr. Coffee. Bir tiyin pul berishgani yo'q, lekin yaxshi ko'rgan narsamni reklama qilaman. Bu ikkita joyda bor Toshkentda. Kofeler içinde sıfatlı. Keçe kahve degen kofe kahvehanadan hem kofe içtik. Kahve. Uyan yaman masa kendiyken. Sıfatı yakışı. Kahvanı sıfatı onu kavuruşlukta boladı. Bilseyle. Star Trek degen kahvehana var. Star Trek. Star Trek degen kahvehana var. İşte Star Trek'ni kıdır yapmış kaldır. Dünyaya poizk bergenimiz. Yangi kompaniya ekan xullas. Fillar qabristonida joylashgan ekan. O'le. O'l Star Trek. Qahva. Zo'r kofe ekan. Bu ham yaxshi kofe. Bu ikkita. Qahva bir 3-4 ta joyda bor. G'unchani perekrostkasida bor. Keyin Taqachini yo'lida bor. O'sha yerda ko'rdim men. Starbucks. Hop. Hop. Kunuz şu mazmunda yort yaptı. Çünkü ne deysiz? Neden yort yaptı? Ben hakkımda eğer mavzu koygen bulsa Kunuz kalampırı gördüm. Kalampıram yolgan informasyon tarqatgani uchun iştiraf debdi. Kalampır cemaası, gözilerini açıylar. Kolilerde kalampır bilen gözilerini üçlavamıylar deyken. Madeni tarzda et yapmam deyken gözüler kızları bürasılar. Yolgun haber gemez. Nikita ay degenim uçun deyip yazganım uçun şan kadr kıymeti çürüldü degen manada carimi buldu. Ustoz bugün canlı bo'ladimi? Aniqmas. Kafelito.
degan joyga maqtayaptilar. Kofelito sarig'mi-da u? Kofelito sarig'a? Ha, u ham yaxshi ma'nocha. Kofeina degani ham bor. Muhammad degan ukamiz degan o'yinchilarga qisir-qisir narsa reklama qilishyapti. U ham yaxshi. Kun o'z yozganini o'qidingizmi deyapti? Yo'q. O'qimadim. Yolg'on deb yozdi kunuz deyaptilar. Kunuz mutasaddilariga murojaat qilib qo'ymoqchiman. Qalampir uzgayap. Yolg'on xabar tarqatgani uchun emas. Statya shunaqa bo'lishi mumkin, lekin aslida o'sha maqolada maqolani qayerdan oldingiz degan gaplarini hammasini linklarni ko'rsatib qo'ydim. Ya'ni yolg'on xabar emas edi, yolg'on emas, rost xabar edi. Faqat o'sha jumlada Nikita Oy degan jumlaga ko'ra ishtirof qo'yishdi. Shuning uchun to'g'rilab qo'yinglar. Bir paytlar shunga o'xshagan narsani yozishgan edi kun uzdagilar. Ya'ni Fozil Xo'jani qamalishiga sababchi bo'lgan Abror Muxtor Ali deb yozishgan edi. Men keyin murojaat bilan chiqqanimdan keyin to'g'rilab qo'yishgan edi. Sababchi bo'lmaganman. Qonuniy asos keltirish kerak, sababchi bo'ldi deganlar. Keyin to'g'rilashgan edi. Shuning uchun kun o'z, qalampir o'z, yolg'on xabar tarqatgani uchun degan joyini to'g'rilab qo'yinglar. Hammasini paket qilyapmiz, faqat biz ulgurmayapmiz ko'p narsalarga. Biz hali huquqiy davlatni, qonunga amal qilishligini ta'minlanish jarayonida bu tuhmatlarni hammasini imkon qadar so'rab oladigan kun kelsa so'rab olamiz. Ungacha xohlagan, xohlagan joyda jirit otib tura tursin. Kun o'z, qalampir o'z, hurmatli odamlar bor biz hurmat qiladigan. Professional jurnalistlar bor. Millat fidoiylari ham bor. O'tdan haydalgan anaqalar bor. Zafar Solijonovga o'xshagan sharafsizlar bor. Bu sharafsizlar haydalgan. O'sha ma'noda xabarni to'g'rilab qo'yishingizlarni so'raymiz. To'g'rilamasanglar xabar bo'yicha dunyoda, bo'lmasa oxiratda gaplashamiz. Assalomu alaykum do'stim, yaxshimisiz? Koson soyini duo qiling debdilar. Abdulvali Shomurodov. Koson soy birodarlar ajoyib diyor, xalqi forsiy zabon, diyonatli, ahli ilmlari ko'p yurt hisoblanadi. Koson soyidagi har qanaqa otaxonni to'xtatib muxtasardan savol bersangiz, muxtasarni matnini yordam aytib beradi. Qariyalar, o'rta yoshlilar, yoshlar o'rtasida gap yig'ilib, yig'ilish o'tkazilib, muxtasar yodlatilardi. Ajoyib xalq. Alloh taolo umrini ziyoda qilsin, yosh ulug'larni, yoshlarga shijoat bersin. Ozodlik haqida fikringiz, xalqni manfaatini o'ylay, demi? Hech qachon ozodlik hech qachon xalq manfaatini o'ylamaydi. Ozodlik har doim Amerika manfaatini o'ylaydi. Amerika Kongressi pul beradi bularga. Kongressni maqsadlarini amalga oshirish uchun informatsion xuruj qiladi ular. Ozodlikda yana qaytib aytaman. O'y nomusi, iffati, iymoni sog'lom bo'lgan xalqim. Ozodlik radiosini biror marta LGBTni tanqid qilib qo'ygan maqolasini topib bera olasizmi menga? Topib bera olmaysiz. Lekin Rossiyada LGBTga qarshi qonun chiqdi, axborotda reklama qilish jinoiy javobgarlikka tortiladi desa, shuni tanqid qilib rus tilidagi Ozodlik Radio Svoboda chiqib turib, gomofobiya, Rossiyada gomofobiya deb yoritayapti. Qarshi narsalarni, ya'ni kun o'z, yolg'on xabarga emas, Nikita Oy degan jumlamizga jarima tortildik. Kun o'z informatsiyani to'g'ri qo'yinglar. Agar iymoninglar bo'lsa. Men sizlarni iymonsiz demayman. Kun o'zidagi bu xabarni qo'yganlar. Yolg'on xabar tarqatmaganman men. Rost xabar tarqatganman.
Nikita Agneshkani tarafini olganligini aytganman. Nikita Miraziz Bazorovni tarafini olganini aytganman. Nikita Xennik bilan ko'rishganligini aytganman. Xennik LGBTni O'zbekistonda rasman e'lon qilishligini keltirib berganman. To'g'rilab qo'yinglar. Agar iymoningizlar bo'lsa. Yo, biz shunaqangi odammiz desanglar, yana aytayapman. Xohlagan tomondan esinglar, xohlagan tomondan esinglar. Hali hisob kitob qilamiz, albatta qilamiz. Albatta, albatta qilamiz. Va Alloh subhanahu va taoloning adolatiga iymon keltirganman. Hayotimda bu iymonimni tasdig'ini kamida minglab misollarda ko'rganman. Hiç kimim yok halde meydanda menemen degen adamlarga karşı çıkganman ve galebe bilen Allah beni mükafatlagan. Bunu ko'rganman. Fakat o'sha Allohga bo'lgan isyon, xato ishi o'zim qilib qo'ysam, unda boshimga keladigan ishga shikoyat qilmasligim kerak. Nimaga? Allohga isyon qilganingizdan keyin sizni kim himoya qiladi? Innahu من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له شان شوكي الله هدايت قيغانني هیچ کیم اداشتیرا آلمایدی شان شوكي الله اداشتیرگانني هیچ کیم هدايت قیلا آلمایدی الله عزیز قیغانني هیچ کیم خار قیلا آلمایدی الله خارلاب قویغانني هیچ کیم عزیز قیلا آلمایدی مشرب بی گپی بار سن عزیز ایتگان کیشینی Hech kishi xor aylamas. Sen agar xor aylasang, qay yerga borsa xordir. Shuning uchun Xolid ibn Validni shunaqa tuhmat qilib bir kishi haqorat qilganda, Xolid ibn Valid lashkar Allohning qilichi, Allohning lashkari. Haligi odamga qarab aytgan ekanlar. Hali ikkita farishta bor-ku, ha, yozyapti. O'sha farishtalarga nimani xohlasang yozdirib turaver degan. Yozdirib turaveringlar. Hozir qocharsiz, ertaga qocharsiz. Bu dunyoda bir narsa qilarsiz. Lekin qoiman bil qist Alloh subhanahu va taolo adolatni qoyim qiladi. O'shanda gaplashamiz. Abdul Hay Abduvaitov Ustoz duo qiling. Ohangaronda ham ilm olayotgan birodarlarimizni ilmini Alloh ziyoda qilsin. Amin. Ilm o'qiyotganlarga har doim duo qilamiz. Chunki ilm o'qiyotganlarga hatto farishtalar duo qiladi. Farishtalar qanotlarini oyog'ini tagiga qo'yib turadi. Dengizdagi baliqlar o'zining inidagi chumolilargacha duo qiladi. Alloh taolo talibi ilmlarimizni o'zi rivojlantirsin. Najmiddin Erbaqonda bir gapi bor. Shu bilan tugataman. Najmiddin Erbaqon aytadiki, davlatning quvvati uning qurol aslahasida emas, balki iymonli yoshlarida. Qaytaraman. Davlatning quvvati uning qurol aslahalari bilan o'lchanmaydi, iymonli, iqtidorli avlodlari bilan o'lchanadi, kadrlari bilan o'lchanadi. Mana shu ilm o'qiyotgan millat uchun, xalq uchun ya'ni xizmat qilaman deyotgan yoshlarimizni qo'llab-quvvatlash mamlakatning kuchli bo'lishligiga asos hisoblanadi. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.